Tabriklasanglar bo'ladi. Men o'zimni 23 yoshimda 500 ming dollarga uy xarid qildim. O'rtoqlar, orzu qilishdan to'xtamanglar. Harakat qilsanglar, hamma narsaga Ketdimi? Erishsa bo'ladi. Qara, odamlar 500 ming dollarga uy olyapti. Bizachi? Bu ketishda qachon shuncha pul topamiz? Hayot bizni tarafga ham qachon qarar ekan? Shuncha pul topmasangizchi? Nima deganing bu? Rostdan ham. Boy bo'lib ketmasangizchi? Hayotingiz bekorga o'tib ketgan bo'ladimi? Boy bo'la olmadingiz degani yutqizdi deganimi? Nimaga hayotda shu Instagramdagi soxta tabassumlar bilan o'lchovsiz? Ular kameraga qarab kuladi, lekin kamera o'chgandan keyin jimlik. Bular ko'rsatilmaydi. Odamlar yutuvlarini joylaydi, mag'lubiyatini bekitadi. Siz bo'lsa ularni eng baland nuqtasini o'zingizni eng charchagan paytingizga solishtirasiz. Mana shu bolani qurgan tayyor uyini ko'ryapsiz, lekin shu uy qurilgungacha bo'lgan uni qo'rquvini, qarzlarini, yolg'izligini u bilan riskka qo'ymaydi. Aka, bu boshqa odamning hayoti. Sizniki boshqa. O'zingizdan kamroq pul topadiganlarni, sizdan og'irroq sharoitda yashaydiganlarni Instagramda ko'rmaysiz. Lekin ularning orasida baxtlilari ko'proq. Chunki haqiqiy baxt isbot talab qilmaydi. U kamera yoqilganda paydo bo'lmaydi. U kechqurun uyga kirganingizda sizni kutayotgan odamlarning nigohida bo'ladi.